Bozorlarda xaridor va sotuvchilar o'rtasida vositachilik qilib, noqonuniy ravishda pul ishlaydigan shaxslar haqida eshitgansiz. Odamlar orasida ularni olib sotarlar yoki saygaklar deb atashadi. Ular bozorga kirgan fuqarolarga zarur mahsulot va xizmatlarni taklif etadilar. Ayniqsa, avtomobil ehtiyot qismlarini hammasini bir joyda arzon va tez o'rnatib berishni aytib, xaridorni o'z domiga tortadilar. Oqibatda fuqaro odatiy narxdan 2-3 barobar qimmat to'lab, aldanganini keyin anglab yetadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunday noqonuniy vositachilar faoliyati sifatsiz mahsulotlar savdosining ko'payishiga, narx-navoning sun'iy oshib ketishiga, iste'molchi tomonidan e'tirozlar ko'payib, xaridorning bozorga bo'lgan ishonchi pasayishiga sabab bo'ladi. Misol uchun, 100 000 so'mlik narsani 1 million, 2 million qilib o'tkazgandan keyin u narsaga kim rozi bo'lib beradi? Bir marta kelib ta'sirini yeb ketgan odam ikkinchi Sergeli moshina bozoriga kelmayman deb ketadi. Olib chiqib, ustiga qo'yib sotadi, qimmatroq aytadi. Aldab yuborishi ham mumkin. Klient qimmat olib qo'yganini eshitgandan keyin xafa bo'ladi. Ichkariga kirsam bo'lar ekan deydi. Klient istagan kelib qolib ketadi. Bu yergacha kelsa ham odam ko'proq bo'ladi, ham savdo yaxshi bo'ladi. O'zi birinchi qo'ldan oladida klient. O'zi bozorimizda, misol uchun, 10 000 so'm, 15 000 so'm turgan klipsalar yoki gubkalarni ular 50 000, 60 000 qo'yib yuborishganda, shu bo'yicha shu klientlarimiz ancha norozilik bildirishgan. Ishonch qochib, bozorda ishonch qochib, hamma avtodetailingga o'tib ketishgan. Bu turdagi jinoyatlarga barham berish va ana shunday qonunbuzarliklarning oldini olish maqsadida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan Sergeli tumanida joylashgan iste'molda bo'lgan transport vositalari va ehtiyot qismlari Sergeli mas'uliyati cheklangan jamiyati bozori hududida tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Sergeli tumani moshina bozorini ichida noqonuniy faoliyat olib borayotgan hamda o'rtakashlik faoliyatini olib borayotgan bir qator shaxslarni aniqlab, ularni tuman boshqarmasiga olib kelib, hujjatlar rasmiylashtirib, ularga tegishli choralar ko'rildi. Jami 100 nafar shaxs aniqlangan, 50 tasiga profilaktik suhbat o'tkazildi. Ulardan 30 nafariga ma'muriy qamoq hamda jarima jazosi tayinlandi Sergeli tumani sudi tomonidan. Saygak bozorida shu 400 so'mlik narsani 800 so'mga sotadigan odamlarda. Shu bu kirganingizda uni qo'yib beraman, buni qo'yib beraman deydi, shu bilan bo'ldi. Ilinasiz. Bir 5-6 xil narsaga shu chiqazib beradi sizga, bitta narsa qilib. Tan narxidan ancha baland narxga sotadigan odamlar. Moshina bozorida saygaklik qilar edim, shu noqonuniy ishlardik. Noqonuniyligini tushunib yetdik, tushuntirish ishlarini olib borishdi. Bu ishimizdan qattiq pushaymonman. Bundan buyog'iga qonuniy ishlashga so'z beraman. Sergeli moshina bozorida ishlaganman, noqonuniy ishlarni qilganmiz. Bu ishlarni noqonuniyligini tushunib yetdik va kelgusida ishlayotgan bolalarga maslahatimiz: bu ishni qilmanglar, yaxshilikka olib kelmaydi. Man moshina bozorida servisda noqonuniy dokumentsiz ishlaganman. Bundan buyog'iga qonuniy dokumentlarni ishlayman. Boshqa bunaqa noqonuniy ishlarga qaytmayman. Ichki ishlar organlari hamda tegishli idoralar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirlardan so'ng bozordagi holat ijobiy tomonga o'zgardi. Bundan nafaqat xaridorlar, balki tadbirkorlar ham mamnun ekanliklarini ma'lum qildilar. Hozirgi paytda, misol, ancha yaxshi bo'lgan. Xaridorlarimizga ham mamnun hammasi. Klientlarimiz ishonchi yana qaytyapti. Endi ochiqlik, shaffoflik bo'lyapti, bemalol klientlar o'zi kirib ola oladi. Yaxshi bo'ldi, ancha yengillik bo'ldi. Shunaqalar ketgani ham bizga qulay bo'ldi. Baraka topsin, hammaga rahmat. Shunchalik bozorimizni tinchligini ta'minlab turishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2025 yil hamda 2026 yilning o'tgan davrida shu kabi holatlar yuzasidan 10 ga yaqin jinoyat aniqlangan. Misol uchun, 2026 yilning yanvar oyida fuqaro Tojiboyev tomonidan Sergeli tumani hududida joylashgan avtotransport vositalari va ularning ehtiyot qismlari bozori hududida bir necha fuqarolarni aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan ularni mulkini qo'lga kiritish maqsadida go'yoki ularga avtotransport vositasini arzon narxlarda sotishni va'da qilib, firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan mulklarni o'z ehtiyoji uchun sarflab yuborganlik holati aniqlandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Sergeli tuman sudi tomonidan fuqaro Tojiboyevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi a bandi bilan aybli deb topilib, unga nisbatan 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Bundan tashqari, 2026 yilning yanvar oyida fuqaro Sherqobilov tomonidan avtomashina bozori hududida bir nechta fuqarolarni mulkini qo'lga kiritish maqsadida ularni aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan bir nechta fuqarolardan qo'lga kiritilgan pullarni va mulklarini o'z ehtiyoji uchun sarflab yuborganlik holatlari ma'lum bo'ldi. Hozirgi kunda fuqaro Sherqobilovga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Sergeli tuman sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-modda 4-qismi a bandi bilan 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Hurmatli fuqarolar. Har qanday xizmat yoki mahsulotni rasmiy va ishonchli savdo nuqtalari orqali amalga oshirishingizni tavsiya qilamiz.